Qirg‘izistonda umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan huquq himoyachisi Azimjon Asqarov vafot etdi. Bishkekdagi bir dunyo nodavlat tashkilotining rahbari To'layqan Ismailovaning so'zlariga ko'ra, Azimjon Asqarov 25-iyul kuni tushga yaqin qamoqxona kasalxonasida vafot etgan. Huquqbon bir kun avval o'zi o'tirgan qamoqxonadan tez yordam mashinasida kasalxonaga olib kelingan. Lekin qarshi bugun soat 10:20 da 47 koloniyada belgili huquq qo'rg'ochi qiynoqda qolgan odam haqiqatni tilagan o'shanda iyun 2010-chi qo'g'alangdi aytib dunyoga yetkirib mizonni buzmash kerak, bunday jasavash kerak degan jaqir o'shanday bir odamlarga yordam berayotgan huquq qo'rg'ochidan biz ayrildik. 3 kun avval himoyasidagi insonni qamoqqa borib ko'rgan advokat Valeriy Vahidovning so'zlari ko'ra, Azimjon Asqarov erkin harakat qila olmay qolgan edi. Uni uchrashuvga qamoqxona xodimlari yetaklab kelgan. Страшно похудел. Это Azimjon Asqarov juda ozib ketgan. Uning qo'llari yosh bolalarniki kabi kichkina, tanasida suyuqlik yo'q. Faqat suyaklari qolgan. Tanasi sarg'ayib ketgan. Deyarli hech narsa qolmagan. Qulog'i yaxshi eshitmaydi, yo'talyapti. Uni men bilan uchrashuvga ikki qamoqxona xodimi yetaklab olib kelishdi. Men Azimjondan nima bo'lganini so'radim. U erkin harakat qilib yura olmayotganini, 5-6 metrdan so'ng yiqilib tushayotganini, hattoki o'tirishga ham qiynalayotganini aytdi. Og'ir kasal ekan sezilib turibdi. 70 yoshli Azimjon Asqarov advokatiga ovqat ham iste'mol qila olmayotganini, unga qamoqxona shifokorlari quvvatlantiruvchi ukollar qilishayotganini aytgan. Men qamoqxona ma'muriyatiga Azimjon Asqarov sog'ligini tekshirish va davolash bo'yicha ariza yozdim. Shifokorlar uni qanday kasalliklar bilan og'riyotganini aniqlashishi kerak. Qamoqxona shifokorlaridan Azimjon Asqarov bungacha qanday kasalliklar bilan og'rib davolangani yozilgan tibbiy qog'ozlarni berishini so'radim. Biroq hali olmadim. Shuningdek, advokat Azimjon Asqarov koronavirusga chalinganligi yoki yo'qligini aniqlash testidan o'tkazilish haqida so'ragan. Qamoqxona ma'muriyati esa bu ish ularning zimmasida emasligini, biroq mahbuslar orasida bu dardga chalinganlar yo'qligini aytgan. Qirg'iziston jazoni ijro etish davlat xizmati esa Azimjon Asqarovning sog'lig'i yaxshi ekani, unga qo'shimcha dorilar kerak emasligini ma'lum qilgan. Muassasa matbuot kotibi Samad Qaliqov Azimjon Asqarovning xastaligi bo'yicha tarqatilayotgan ma'lumotlar haqiqatdan yiroq ekanini, unga tegishli tibbiy yordam ko'rsatilayotganini aytadi. Azimjon Asqarovning sog'lig'i yaxshi, chim. Ал мекемеде бир күндө 3 мал соттолгондордун дене табы термометр менен текшерилип, ошол эле малда бир күндө 2 жолу дезинфекциялык иштер жүрүп жатат. Ал мекемеде медициналык кызматкер, медициналык дармектер бардыгы жетиштүү деңгээлде. Азымжан Асқаров Ош ва Жалалабадда 2010-жылдын июнда жүз берген конли окуяларда айыпланып, umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan huquqbon. Joriy yilning 13 may kuni Qirg'iziston Oliy sudi Azimjon Asqarovning kassatsiya tartibidagi arizasini ko'rib chiqqan va hukmni o'z kuchida qoldirgan.